Assalomu alaykum, onlayn avtobozor muxlislari. Siz obunachilarimiz uchun halol nasiya mashina so'raganlar uchun alohida Nexia 3 labolari ham bor, akamizni tavsiya qilyapmiz. Mana, 2019, краска si top toza, 80 ming yurgan mashina. Necha, 70 mingmi, 80? Ha, 70 ming yurgan ekan. Чехол lari, polilari tayyor, minib kelgan holatda сразу qo'yib beryapmiz. To'rtta charxo, yangi ballonlari bor ekan, azizlar. Краска lari top toza. Eng zo'ri, sizlarga halol nasiya, bank bankka men aralashmayman degan qadrdonlarimiz uchun alohida bu mashina. Mana, to'rtta charxo, ballonlari yangi. Bu mashinalar, mana, pult multlar hamma yoq qo'yilgan ekan, tayyor. Aka, bu halol nasiya yo'liga qancha muddatga anaqa qilsak bo'ladi? Uka, sizni obunachilaringiz kelsa, men 10 oyga to'g'ri deyatgandim, uka. 10 1 yildan oygacha. 2 yilga to'g'ri sotaveramiz, uka. 1 yil, Siz 2 yil. nomingizdan kelsa. Agar bizni nomimizdan kelsa, 3 yilgacha qilib beraverasiz. Beraveramiz. Labo deysizlarmi, Nexia 3mi, hamma tayyor mashinalarga puli borlarga o'zi 5000 deyatgandi, biz aytdik, 3000 puli borga halol nasiyaga qilib beraveraman deyapti. Bemalol telefon qilaverasizlar. Telefon nomerlari 93lik 445 445 17 75 17 75 91lik 91lik 603 603 66 06. 66 06 telefonlariga bemalol telefon qilib, azizlar, Labo deysizlarmi, Nexia 3 deysizlarmi, Damas deysizlarmi, halol nasiya yo'liga bemalol kelishsanglar bo'laveradi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, sizlarni hamisha поддержка damiz. Alloh taolo hammamizni o'zi hifzi himoyasida asrasin.